Mening nazarimcha bu mahfillar olinmoqi yo bu bayram kuni o'zbek tilidan ko'p bir yaxshi, ya'ni hammani qoniqtirib kelayotgan shurgacha va yana nima ishlar qilish kerak? Xo'p, o'zbek tili uchun birinchida bolalarni yo yosh yigitlarni savod chiqarib kelishlari kerak. Maktablarga o'zbek tilini ko'paytirishi kerak. O'zbek tili uchun ixtisosiy pantunlar yo o'zbek tili uchun yaxshi o'rganish joylar qurishi kerak. Davlatimizni eng ko'p tavajjuh qilishi kerak bu til uchun va ko'proq kitoblar bitishi kerak. Shoirlarimiz, yozuvchilarimiz tomonidan bu til uchun tahqiqlar bo'lishi kerak. O'zbekcha kitoblarni topish osonmi? O'zbek tilini maktab davrasidan ko'rib kelsak, bizlarga maktabga 1 sinfdan to 7 sinfgacha o'zbek tili kitoblari bor. Ya'ni davlatimiz shuncha ishni qilganki, o'quvchilarga 1 sinfdan 7 sinfgacha kitob bersa, albatta o'zbek tili kitoblarini ro'yagon shaklida bersa, undan keyin 7 sinfdan 12 sinfgacha barcha kishilarki maktab davrasidadilar, ular o'zbek tili kitoblarini sotib oladilar va shu bois bo'lganki, barcha yosh yigitlarimiz, ayollar, erkaklar o'zbek tili ki o'z ona tillaridir, undan uzoq bo'lib bu tilga unchalik aloqamandlik ko'rsatmasalar. O'zbek yozuvchi shoirlaridan yana kimlarni o'qiyapsiz? Yana kimlarni istar edingiz o'qisangiz? O'zbekcha shoirlarini Afg'oniston safida ko'rib kelsak, Shafiqa Yorqin, Toshqin Bahoiy, Kozim Aminiy, Olami Ko'kan, ularni hamma to'plamlari yo yozgan bitgan kitoblari meni qo'limga yo'q va shu bois bo'lganki, men barchalarini tanimaganman va O'zbekiston safida jinob Abdulhamid Cho'lpon, Erkin Vohidov va Abdullo Qodiriy jinoblari bilan tanishganman, ya'ni ularni biroz kitoblari meni qo'limga bor va o'qiganman va istagim shudurki, barcha shoirlarki o'zbek tilida she'r aytib yo she'r yozgandilar, ular bilan tanishib, ularni to'plamlari, bitgan kitoblari meni qo'limga kelib va ularni o'qisam. O'zbek tili meni onam tili bo'lgani uchun bolalik davridan, o'sha bog'chalik davridan men bu tilga aloqam ko'p edi va biroz yosh bo'lganimdan keyin istagim shu bo'ldiki, men o'zbek tiliga biroz savodimni oz chiqarib va bu til borasida tahqiq qilib, bu tilni o'rgansam va shoirlarimizni yozgan she'rlariga ko'proq aloqa ko'rsatib, ularni o'qib, kitoblaridan yo to'plamlarini o'qib, shu ishlari bois bo'ldiki, men bu tilni bu tilga aloqa ko'rsatib yo o'rgansam. Tabassum yangi yod olgan biron she'ringiz bormi? Tomoshabinlarga o'qib bersangiz. Xo'p, she'r o'zbek tili she'ri to'plamlari kam bo'lgani uchun, qo'limizga yetishib kelmagani uchun men yana ham bu kimning tili degan shoiri jinobi Hoshim Amdam Foriyobi jinoblaridan bir she'rlarni o'qish qolaman. Kel inog'am, opa singil, ulkani obod qil. Sen senu men menni qo'ygil, ulkani obod qil. Bir umr tortildik otlarning oyog'i ostida, nega tortilganlaring bil, ulkani obod qil. Axsamasdan chopibon turli yataqlarni yarat, yayrasin yer yuza ko'ngil, ulkani obod qil. Kel inog'am, opa singil, ulkani obod qil. Sen senu men menni qo'ygil, ulkani obod qil.